Bugun siz azizlarga Sha'bon oyini oxirida Payg'ambarimiz alayhissalomni o'zlari qilgan xutbalari bor ekan. Mana shu xutbani o'qib eslatmoqchimiz, o'rganmoqchimiz. Shu xutbaga hammamizni amal qilishlikni nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam Sha'bon oyini oxirida mana shu xutbani qilganliklarini aytadilar. Salmon roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, an Salman al-Farsi qol خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر يوم من شعبان. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sha'bon oyining oxirgi kuni bizlarga xutba qildilar deydilar. Mau'iza qilibdilar. Ushbu xutbada "Ya ayyuhannas" deb boshlaganlar Payg'ambarimiz alayhissalom. Ey insonlar deb boshlaydi. Ruxsat bersangiz, xutbani uzun bo'lganligi e'tiboridan siz azizlarga tarjimasini aytib berishlikni lozim topdik. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalomning Sha'bon oyini oxirida qilgan xutbalari. Ey insonlar, ulug' muborak oy sizlarga soya solib turibdi. Bu oyda 1000 oydan ko'ra yaxshiroq bir kecha bor. Alloh taolo bu oyni ro'zasini farz qildi. Kechasi bedor bo'lishni nafl qildi. Kim unda biror bir yaxshilik ila Allohga yaqinlik hosil qilsa, xuddi boshqa oylarda farzni ado qilganga o'xshaydi. Kim unda bir farz amalni ado etsa, boshqa oylarda 70 ta farzni ado qilgandek bo'ladi. Bu oy sabr oyidir. Sabrning savobi jannatdir. Bu oy o'zgalarga mehr muruvvat ko'rsatish oyidir. Bu oyda mo'min kishining rizqi ziyodalashadi. Kim biror ro'zadorga iftorlik qilib bersa, bu uning gunohlariga mag'firat va jahannamdan ozod bo'lishiga sabab bo'ladi. Hamda iftorlik qilib berganga ham ro'zadorning ajridan biror narsa kamaytirilmagan holda o'shancha ajr bo'ladi, dedilar Rasulimiz alayhissalom. So'zlari shu yerga yetganda biz deyaptilar, ya'ni o'tirganlardan birlari, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, har birimiz ro'zadorni taomlantiradigan narsa topa olmaymiz-ku" dedik. Rasulimiz alayhissalom so'zlarini davom ettirdilar. Alloh taolo bu savobni ro'zadorga bir yutum sut yo bir dona xurmo yo bir qultum suv bilan iftorlik qilib bergan kishiga ham beradi. Kim ro'zadorini to'ydirsa, gunohlariga kafforat bo'ladi. Va Alloh taolo uni mening hovuzimdan sug'oradiki, undan keyin to jannatga kirguniga qadar chanqamaydi. Bu oyning avvali rahmat, o'rtasi mag'firat, oxiri jahannamdan ozod bo'lishdir. Kim Ramazon oyida qo'l ostidagi xizmatchiga yengillik qilsa, Alloh taolo uni mag'firat qiladi va uni do'zaxdan ozod qiladi, dedilar. Imom Bayhaqiy va Ibn Xuzayma rivoyat qildi. Rasulimiz alayhissalomning muborak xutbalarini eshitdik azizlar. Go'yoki o'sha sahobalar safida turgandek eshitdik. Endi bunga amal qilaylik. Ro'za kirishligi bilan niyatlarimizni yaxshi qilaylik. Nafl ibodatlar boshqa oylardagi farzlar kabi qabul qilinar ekan, farzlar esa 70 savobi ko'proq bo'lar ekan. Bitta farz bajarsak, 70 ta farzni savobini olamiz ekan. Ha, iftorlik qilishlik savob ekan, lekin dabdababozlik emas azizlar. Bir qultum suv, bir qultum sut ham iftorlikka o'tar ekan. Ammo buni beriyo, dabdababozlikka berilmasdan, kambag'al, yetim yesir, beva bechoralarga qilsak edik, bundan-da savobimiz ko'proq bo'lar edi. Alloh bu oyni hammamizga barakotli qilsin, bu oyni fazilatidan nasib qilsin. Ramazonda biz azizlar ikki shafoatchini qo'lga kiritamiz. Ikki shafoatchi. Kunduz kunlari tutgan ro'zamiz, kechalarida tinglagan Qur'onimiz. Ro'zador Ramazonni ado etib, ikki shafoatchining egasi bo'ladi. Bir oy mobaynida tutgan ro'zasi, kechalarida tinglagan xatmi Qur'oni qiyomatda shafoatchisi bo'ladi. Ikki qo'lidan tutib Jannat sari olib kiradigan ikki shafoatchi mana shu Ramazonda topgan ikki do'stimiz bo'ladi. Tutgan ro'zamiz, tinglagan Qur'onimiz azizlar. Payg'ambarimiz alayhissalom boshqa bir hadisda aytadilar: "Lissaim farhatan." Ro'zador uchun ikkita xursandchilik bor. Birinchisi inda fitrihi, iftorlik vaqtida xursandchilik. Nega xursand bo'lamiz? Chunki va'damizni ustidan chiqdik-da. Biz tongda bergan va'damizga xilof qilmadik. Bir kunlik ro'zani ado etib, bir kunlik ro'zani ajriga ega bo'lganimizni his qilyapmiz. Shuning uchun shodlanamiz. Ikkinchisi inda liqo'i robbihi, Robbisiga yo'liqqan vaqtda. Oxiratda dunyoda ro'za tutganligi uchun banda uning mukofoti uchun shodlanadi. Qaysi mukofot? Jannatda bir eshik bor. Uning nomi Rayyon. Undan faqat ro'zadorlar kiradi. Ayna soimun, ayna soimun deb nido bo'ladi. Qani ro'zadorlar, ro'zadorlar qani deb turib, jannat eshigida turgan farishtalar nido qiladilar. U eshikdan dunyoda ro'za tutganlar kiradi. Undan boshqalar kirmaydi. Azizlar, namoz uchun alohida eshigi yo'q. Zakot uchun alohida eshik yo'q. Haj uchun alohida eshik yo'q. Ro'za uchun alohida eshik bor. Shuning uchun bu oydagi ro'zalarga qattiq e'tibor beraylik. Uzrimiz bo'lsa xayr. Sog'ligingiz ko'tarmasa xijolat bo'lmang. Ichingizdan xijolat bo'ling Allohdan. Bandasidan xijolat bo'lmang. Sizda uzr bor. Uzringiz bo'lsa, keksa otalarimiz, onalarimiz, surunkali bemorlar, bular fidyasini beradi. Lekin vaqtincha kasal bo'lib turganlar, ular keyin kuniga kun tutib beradilar. Homilali ayollar kuniga kun tutib beradilar. Vaqtinchalik kasallar, surunkali kasal, keyin ham tutib berish imkoni bo'lmaganlar, yoshi ulug' keksalar, bunday odamlar kuniga fidya beradilar. Ramazon o'xshashi yo'q ibodat. Ramazon o'xshashi yo'q ajr beriladigan ibodat. Bu ibodat bilan biz izzat topamiz, sharaf topamiz, ham jismonan, ma'nan ulug' bir darajaga erishishimizga Ramazonda biz inshaalloh imkon topamiz. Ramazonda yana nima bor? Ramazonda Qur'oni Karimning xatmonasi bor. Qaysi oyda biz ro'za oyichalik Qur'onga yaqin kelamiz? Qaysi oyda mo'min musulmonlar ro'zachalik, Ramazonning tunlarichalik masjidlarni to'ldiradilar? Ramazonda Qur'on bor. Aynan Qur'oni Karim Ramazon kechalarida nozil bo'lgan. Laylatul Qadr kechasida dunyo osmoniga jumlatan vahida, bir jumlada nozil bo'lgan. Laylatul Qadr kechasida to'laligicha dunyo osmoniga nozil bo'lgan 23 yil mobaynida payg'ambarimiz alayhissalomning qalbi muboraklariga farishta Jabroil alayhissalom olib kelib turdilar. Lekin bir jumlada Ramazonda Qur'oni Karim nozil bo'ldi. Bu oy azizlar Qur'on oyi. Hazrati Umar, ulug' ashob, Hazrati Ali, Hazrati Umarning tavsiyalari bilan ummat Ubay ibn Ka'bning ketlarida jam bo'lib Qur'onga rag'bat qildilar. Ana o'sha kundan boshlab ummatu Muhammad bu oyni Qur'on bilan ziynatladi. Ulamolarimiz, salaf ulug'larimiz boshqa ilmlarni, fanlarni to'xtatishar edi. Hadisni, tafsirni, aqidani Qur'onga rag'bat qilishardi. Imomi Zuhriy Ramazon kirsa, bu oy Qur'on qiroatidir deb taom ulashtirardilar. Bu oy Qur'on oyi, Qur'on hadyasi deb hadyalar tarqatardilar. Abu Hanifa rahmatullohi alayh Ramazon ichida 30 ta, bir rivoyatda 60 ta xatm qilishlari marhamat qilingan. Ibn Hakam aytadi, Imomi Molik Ramazon kirsa, hadis o'qish va ilm ahli bilan majlis qurishdan qochardilar. Ya'ni Qur'onga rag'bat qilardilar. Qur'onni xatmini qilardilar. Abdurrazzoq aytadilar, Sufyoni Savriy Ramazon kirsa barcha ibodatlarni to'xtatib, Qur'on qiroatiga kirishardilar. Sufyon aytadi, Zubayd Yomiy Ramazon kelsa mushaflarni keltirib, ashoblarni to'plardilar. Hammani Qur'onning xatmonasiga targ'ib etardilar. Toshkent kechalari Qur'on bazmiga aylanib ketyapti. Bunaqa fayz, bunaqangi tarovat, bu shukuh hech qayerda yo'q. Mana chetga chiqib beradigan yigitlar hech qayerda yo'q. Boshqa musulmon mamlakatlarda ham katta-katta jomiylarda bo'ladi. Ha, bizda hamma masjidlarimizda xatmi Qur'onlar. Ilgari Turkiyadan bizga qorilar kelardi. Keyingi vaqtlarda vodiydan olib keladigan bo'ldik. Hozir mana shu oxirgi 5-6 yil ichida Toshkent shahrida o'zidagi qorilar yetib ortyapti. Hamma masjidda 3 tadan, 4 tadan qorilar. Bu oy intizor bo'lib kutiladigan oy-ku azizlar. Shuning uchun bunga e'tibor qilaylik. Yana bir iltimosimiz, iftorliklarda bo'layotgan dabdabalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak azizlar. Dabdaba qilamiz, hamma qorni to'q boyni chaqiramiz, lekin ikkita eshigimizdan ikkita narida qanaqa uni dasturxonada, iftorligida, saharligida hamma narsa bormi? Imkoniyati bor yigitlar oziq-ovqatlar tarqatishyapti. Mana kecha ham tarqatishdi. Hamma masallig'i bilan kerakli ovqat masalliqlarni tarqatishyapti. Mahalla kuyda shu imkoni bor yigitlar shunaqa tarqatinglar. Kam ta'minlangan, bola chaqasi ko'p, ota-onasi imkoniyati yo'q. Mana shunday ishlar qilishimiz kerak. Bu oyda hech bir o'ksik qalb qolmasligi kerak. Hammani dasturxonida saharlik, iftorlikda bola chaqasi xursand bo'lib o'tirish kerak azizlar. Azizlar, hammalarimiz umidvormiz. Duoga xaridor bo'linglar. Duoga e'tiborli bo'linglar. Peshin asrlarda shu salomni beradi, mana ko'ring. O'rnidan turib yugurib chiqib ketadi. 40 ta mo'min jam bo'lib qo'lini ochib duo qilsa, Alloh ijobat qiladi. Abdurrahman ibn Avfdan ko'ra boy sahobiy bo'lmagan. Dunyo tarixi bunaqa boy odamni ko'rmagan. Bugun siyrat ulamolari u kishini sarmoyalarini 528 milliard hisoblashgan. Bu ishingizni barakasi nima deganda, Rasulullohning duolarining barakotidan debdilar. Duoni barakotidan men bir toshni ushlasam, xayol kela boshladi. Shu tosh tilloga aylanib qolsa kerak degan. Duo ishimga shunaqa baraka berib yubordi. Menda hech narsa yo'q. Faqat duoni barakoti bilan degan ekanlar. Toshni ushlasam tilloga aylanib qolsa kerak. Shu darajada menga Alloh barakot berib yubordi Rasulullohning barakotidan, duolarini. Alloh molingga barakot bersin deb duo qilgan ekanlar. Ichimizda duosi ijobat bo'ladigan, Allohga yaqin, Allohning do'stlari bor. Duoga xaridor bo'linglar akalar. Ota-onaning duosi, ustozning duosi, zaif, nochorlarning duosi, ko'pchilik yig'ilgan jamoaning duosi. Duo qilaylik, amin. Parvardigor, duolarimizni qabul et. Ko'targan qo'llarimizni quruq qaytarma. Sen bizga berganing bilan seni mulking, azamating kamaymaydi Parvardigor. Sendan ko'p narsani so'ramaymiz. Faqat sendan sobit iymonni so'raymiz. O'zingga bo'lgan muhabbatni so'raymiz va bu muhabbatning badaliga sening ham muhabbatingni so'raymiz. Rasulullohga bo'lgan muhabbatni so'raymiz. Parvardigor, bu oyda qiladigan ibodatlarimizni qabul et. Duolarimizni ijobat ayla. Ramazonga qadar insonmiz, bandangmiz, qulingmiz. Gunoh qildik, xato qildik, isyon qildik, tug'yonga bordik. Parvardigor, o'zing kechirgin. Bilib bilmasdan qilgan xatolarimizni mag'firat ayla. Ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin. Bizlarni deb xatokor bo'lgan, ibodatlarida kamchiliklarga yo'l qo'ygan otamizni, onamizni jannat ahlidan qilgin. O'tgan bo'lsalar rahmat aylagin, hayot bo'lsalar umr bergin, iymon bergin. Kasbi korda, ishda, mehnatda yurgan yigitlarimizni ishlariga barakot bergin. Bu tabarruk yurt, ulug' zamin, allomalar yurti bo'lmish jonajon vatanimizga Parvardigor yaxshiligingni, nuring, barakotingni yog'dirgin. Xalqimizni iymoni, e'tiqodini, ma'rifatini ziyoda qilgin. Bo'layotgan yaxshiliklarni Parvardigor qabul etgin. Bundan-da yaxshiliklar, fayzi barakot xalqimizni boshida saodatli damlarni ko'paytirib bergin. Parvardigor xonadonlarimizni nuring, rahmating bilan ziynatlagin. Qalbimizni poklagin, vujudimizni poklagin. Ramazondan onadan yangi tug'ilgandek gunohlarimizdan forig' bo'lib, oy yuzli mo'minlar bo'lib chiqishligimizni barchamizga nasib et. Azizlar, barchalarni qadaminglarga hasanot, umringlar ziyoda bo'lsin. Allohumma solli ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arham.